Bu videoni kontrchilarga tashlab qo'ying. Mana kontur разведка Aboditto. Instagram konturlarni qilinglar. To'rt kishilar o'ynashdi. Kim ko'p bal olish? Kontra qiroli bo'lganman. Qani ko'ramiz. O'tib ketishmasin, birodarlar. Mana unga ham tegizib turgu. Bitta yomg'ir o'tib ber deydi. Bitta ham uvol qilganim yo'q, qarani, voy. Hali ham zo'r. Alin baloqqa surib beramiz o'zimda. Bitta uvol ketdi. Anini ko'rsanmi? Mana qarang. Voy, o'qqa boshqa olib beraymi? Qara. Mana tesh yo'q. Va, o'tgan bangiga chiqib bo'ldim, Mana- Bor ekan-ku, man uni bundoq qilaman, mo'ljallab turaman bag'dan. Bag'ni nima qiladi bu ano? Aytdim bir Qara, ikki. Mana tesh yo'q. Mana tesh yo'q, mana unga moslash kerak. Mana uchiga tekkanda hisob bo'ladi. O'zgarish bor. Ya. O'zgarish bor. Endi lekin chiqdi. Bahona topildi, bahona. Nodir umringni o'ynama, brachka. Umring tikasanmi? Professionallarga osh qaysi? Yoki nulla deya. Mana Nodirxon tayyorlar. Otsangiz otilaveradimi bir Bunaqa turamiz. Jinni otib yuborma qattiq degan. Katta uni. Mana shunaqa qilaymi? 얼굴 안 돼요 이렇게 다쳐요 다쳐. Boshingga. Oh bila, oh bila. Nima qilasizlar siz? Mana shunaqa qildilar ikkitasini. Qarasa. Yana bittasini ahsan qildi. Yo'q ekan. Mo'ljal qayda olasiz? Yaxshi aka ukasizlar. Voy, kontur o'ynagan desa. Voy, ofitsialni yedingiz manda. Aynen baba. Miltiq ko'targan desa. Sasson o'zi, o'zi. Ay, kamida. Ikkita urmaganida Mana boshqasi o'yna.